Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tayyormi? Bo'ldi, bo'ldi, tayyor. Ey, menga qara. O'la bey. Zaryadkam qani? Bilmadim. Mashinani san yuvdingmi? Ha, men yuvdim. Nimaga urdingiz? Menga qara, o, kimni qarab qo'yapsan? Men olmadim. O, krisaligingni borib, qishlog'ingda qilasan, tushundingmi? Unaqa demang, xo'jayin. O'chir ovozingni. Mani qo'limda ishlasang halol ishlagin. Olmadim men. O'chir dedim. Kechgacha joyiga qo'yib qo'ygin. Tushundingmi? Ha, haqqa shoshib ketyapsan. Ha, o'rtoq. Kecha mana bu zaryadkangni oluvdim. Menga tushmadi, o'zingga buyursin. San oluvmiding? Ha? Bo'pti, sog' bo'l. Men olganim yo'q. Meni ota-onam unaqa tarbiya berishmagan. Sovuqda 1000 so'm pul topsam ham halollab ishlab topaman.